Türkiye Tashqi ishlar ministri Mevlut Çavuşoğlu 20 aprel Xabar Türk kanalının programmasıga qatnaşqanda muxbirlarning Sharqi Turkiston masalasidagi savollariga javob berib, Turkiya Sharqi Turkiston masalasida albatta sezgur. Bu jihatda o'z mas'uliyatini ado qilyotidi va buningdan keyin shunday qiladi. Biz Xitoy bilan bo'lgan aloqalarimizda Sharqi Turkiston masalasini o'xshamagan darajada kun tartibga keltiryapmiz. Bu masaladagi sezgurligimizni va umidlarimizni ifodalayapmiz dedi. O sözüde yana, biz bu meseleni insonparvarlik meselesi deb qaraymiz. Uyg'urlar bizga qandishimiz, bizning diniy, madaniyat, milliy va tarixiy munosabatimiz bor. Buni Xitoymi boshqalarmi nazardan soqit qilolmaydi. Ammo biz Uyg'ur meselesini Xitoyga qarshi dushmanlikka aylantirmaymiz. Biz Xitoyga biz o'z davlatimizning bexatarligiga sezgur, albatta sizlarning davlatinglarning bexatarligini sezgur. Sizlarning davlatinglarda terrorlik bordi yo yo'qdi. Devletimiz bo'lsa terrorlikning dardini ko'p tortdi. Ammo biz begunoh Uyg'ur turklarini terrorchi deb qarash to'g'ri emas devatimiz deganlarni bildirdi. Çavuşoğlu yana Sharqi Turkistonga tekshirish hay'ati avatish masalasi haqida to'xtalib, Turkiyaning Sharqi Turkistonga hay'at avatib, cheklimsiz tekshirish talabini Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishganda yana bir qatim o'tirg'a qo'yganligini, Wang Yining buningga qo'shilganligini, ammo hozirgacha Xitoydan ruxsat kelmaganligini bildirdi. Yaqinqi mezgillarda Turkiya hukumatining Sharqi Turkiston masalasiga tutgan pozitsiyasi Turkiyadagi o'qituvchi partiyalarning tanqidiga duch kelayotgan bo'lib, buni parlament va taratqularda davomli kun tartibga keltirmoqda. Jumladan Kelajak partiyasi raisi Ahmad Davutoğlu'mu 19 aprel bir shaxsiy kanalning ziyoratini qabul qilganda Turkiya hukumatini yana bir qatim tanqidlab, Turkiyaning hozir Sharqi Turkistonga tutgan muomalasini Turkiya tarixidagi bir dog' deb sifatlagan. Doğu Türkistan konusunda elbette hassastır ve bu konuda üzerine düşeni yapıyor, yapmaya devam edecektir. Xitoyning Uyg'urlarni majburiy emgakka selish jinoyati xalqaroda izchil kun tartibga kelayotgan yaqinqi mezgillarda Germaniya mashina ishlab chiqarish magnati Volkswagen shirkitining Sharqi Turkistonga majburiy emgakka chetilganligi haqidagi gumonmi qaytadan kuchayishga boshlagan. Germaniya ovozining bu vaqtdagi xabarda bildirishicha, Volkswagenning Xitoydagi savdo mas'uli Stefan yakshanba kuni Shanxayda muxbirlarga bildirgan so'zida, bu guruhning harakat mezoni Urumchidagi Volkswagen tarqoq zavodida ijro qilinadi. Shundaqla Volkswagenning boshqa zavodlari va ularning Xitoydagi ta'minlovchi o'rinlarida ijro qilinadi. Bizning zavodni majburiy emgakka chetib tanqid qilish mumkin emas, chunki biz bevosita xizmatchi qabul qilamiz degan. Shuning bilan birga Dunyo Uyg'ur yoshlar qurultiyi har qaysi davlatlardagi Volkswagen shirkatlari oldida namoyishni davomlashtirmoqda. Avstraliya Federativ Hökuməti Viktoriya ştatının Xitoy bilan imzalagan bir balvoq bir yo'l hamkorlik kelishimining bekor qilinganligini e'lon qildi. Shuning bilan birga federativ hukumat Xitoy, Eron va Suriya bilan bo'lgan 4 ayrim kelishimdan chekinib chiqdi. Avstraliya Tashqi ishlar ministri Maris Payn, meningcha bu 4 kelishim Avstraliyaning diplomatiya siyosatiga mos kelmaydi va tashqi munosabatiga zid dedi. Avstraliya Federativ Hökuməti rad qilgan 4 kelishim Xitoyning dunyo bozoridagi ta'sirini oshirishni maqsad qilgan bir balvoq bir yo'l turi doirasida imzolangan kelishimlarni o'z ichiga oladi. 2018 va 2019 yillari Xitoy bilan imzolangan kelishimlardan boshqa 1999 yili Suriya bilan imzolangan ma'arif kelishimi va 2014 yili Eron bilan imzolangan kelishim inovatsiz qilingan. Avstraliya g'arb davlatlarining Xitoyning Sharqi Turkistondagi sistemalik zulm va assimilyatsiya siyosatiga qarshi bayonlarini qo'llab keldi. Xitoy bilan bo'lgan kelishimdan chekinib chiqish qarorida buning ta'siri borligi ilgari surilmoqda. Bir balvoq bir yo'l tashabbusi yo'lga qo'yilgandan buyon Xitoy bilan bir balvoq bir yo'l liniyasidagi davlatlar o'rtasidagi savdo va mablag' selish hamkorligi texmo yuqori saviyaga ko'tarilgan. Bu Osiyo munbarida o'tkazilgan yig'inda Xitoyning muavin savdo ministri Chen Kiming mundaq dedi. 2013 yildan boshlab bir balvoq bir yo'l tashabbusi o'tirg'a qo'yilgandan buyon Xitoy bilan munosabatli davlatlar o'rtasidagi savdo miqdori 9 trillion 200 milliard dollarga yetdi. Xitoyning aloqador davlatlarga solgan mablag'i 136 milliard dollardan oshdi.
Buningdan boshqa Xitoyning yaqinqi 8 yilda bir balvoq bir yo'l liniyasi bo'yidagi davlatlar bilan imzolagan to'xtamning qiymati 940 milliard 900 million dollarga yetgan. Xitoyning خۇاۋېي şirkىتىنىڭ گوللاندىيە KPN يانفون torini erkin ta'qib qilgan va uningdagi barliq söhbətlərini o'g'riliqçە anlagan bo'lishi mumkinligi ma'lum bo'lgan. Gollandiya vaqt gezitining xabar qilishicha, bu vaqtdagi xabarni eng dastlab Gollandiyadan chiqadigan Volksikran geziti xabar qilgan bo'lib, ularning aytishicha, mazkur gezitining muharrirlari 2010-yili خۇاۋېيning KPN telefon torini suiiste'mol qilganligi haqidagi bir maxfiy dokladni ko'zdan kechirgan. Ayni chog'da خۇاۋېي şirkiti KPN yanfon tori abonentlarining, jumladan sobiq bosh vazir Jan Peter va Xitoy o'qituvchilarining telefonlarini o'g'riliqcha anglash imkoniyatiga ega bo'lgan ekan. Bu vaqtdagi xabarlar o'tirg'a chiqqandan keyin mazkur shirkat Fransiyaning Capgemini shirkati bilan bu vaqtda tekshirish olib berishda hamkorlashgan. Amerika hukumati yillardan buyon bexatarlik masalasini ko'zda tutib, خۇاۋېيning 5G internet uskunalarini ishlatishni cheklagan edi.